Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyhi ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah. Allah Teala'ya hamd sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e dur salavatlar olsun. Sünnet şifalar hususunda sohbetlerimiz ketiyatırdı. Allah Teala kadir qilgancha yana davom ettiramiz. Ayet kelimelerden o'qilinishlik suralardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda tavsiyalari xususida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kuzatib turganida bir insonda bir insonga Abdulloh Mas'ud Afa hasibtu Mu'minlar surasini oxirgi 5-ta oyatini o'qidi. O'qidiki, past ovoz bilan o'qidi. Duo qildi. Haligi qanday kasal edi deyiladigan bo'lsa, shunday kasal ediki, u odamda meni saltanatim deyapti Alloh taolo kitobida. Men o'zimga ibodat uchun yaratdim deyapti. Bir kasallik xuruj qilib, kuchayib, ibodatga loyiq bo'lmay qolsa deyapti. Men saltanatimni ko'taraman, shunda shayton saltanatini o'rnatadi degan oyatni taftiga tushib qolgan edi. Ya'ni bir kasallik xuruji kuchaygan, Alloh taolo saltanatini ko'targan. U insonda boshqaruv masalalari joyida emas. U o'zini boshqara olmaydigan darajada kelib qo'ydi. Alloh taolo saltanat ko'tardi. Ibodatga loyiq bo'lmaydigan darajada kasallik xuruji o'ta kuchli. Endi o'shinday odamda, ya'ni hozirgi kunda aytganda aqldan ozgan odam deymiz. Hozir kundada aqldan ozgan odam deymiz. Jinkashlar nima deydi desa, jin tekkan odam, jinni o'pmagan odam deydi. O'zi jinni kimsa, jinni jinkash bilan jinkashga boradiganlar. Ular hamyoti jinkan jindan ko'rib yuraveradi. Qonni og'riyapsa jin kirib qopti. Qo'li og'riyapsa jin tegib qo'yibdi. Oyog'i og'riyapsa jin ushlayapti. Ishi shuda ular. Ish amali hamyoti jindan ko'ra. Ular kimsa, ularda bitta so'z bilan biz izoh berganmiz. Ular jinni hisoblanadi. Tushuntiradim, hamyoti jindan ko'raveradi. Endi shunday holatki bu aqldan ozishlik. Ya'ni inson kasallik xuruji kuchaygan, kasallik o'ta darajada yuqori. Endi buni misol zaharlanishdan bo'ladigan bo'lsa savdoyi deymiz-a, bilasizlar-a. Safroyga beradi, savdoga beradi. Savdoga berishligi savdoyi hisoblanadi. Savdoyi haligi inson o'zini bilmay qolishligi. Shunday bir savdoyi insonga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qarab turgan edi. O'qidi, duo qildi. Abdulloh ibn Mas'ud. Duo qildi, haligi odam yaxshi bo'ldi, turdi, ketdi. Ketgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'radi, chaqirib. "Ya Abdulloh," dedi. "Nimani o'qidingiz?" dedi. "Dodi, ya Rasululloh, afa hasibtum?" dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Ha," dedi, "afa hasibtum?" dedi. Mu'minlar surasining oxirgi oyati. "Afa hasibtum?" ixlos, muhabbat bilan, ixlos bilan o'qib, toqqa o'qsa, duo qilsa tog' siljirdi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday gapirgan. Tushuntiradimi? Ixlos, muhabbat bilan. Ixlos bilan tog'qa o'qsa dedi, tog' siljirdi dedi. Endi bu degani nima degani deyiladigan bo'lsa, bu afa hasibtum mana. Mu'minlar surasini oxirgi 5-ta oyati hisoblanadi. Hazır Allah Teala'nın kelamı. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Fata'alallahu al-malikul haqq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allah ilaha nahra la burhanallahu bihi fa innama yusabu 'inda rabbihi. İnde Rabbihi innehu la yuflihul kafirun ve kur rabbi zafir verham ve anta khayrul rahimin. Sadakallahu lazim. Ana bilasizlar, maşa fa hasibtum dedi, fa hasibtum bilan boshlanadi. Ana ve kur rabbi zafir verham ve anta khayrul rahimin. Bilasizlar, har duomizni so'ngida biz şu ayet kelimeni okutturup bu akılamıza, yani ya Rabbim afiyet bergin, günahlarımızı mağfiret kıygin, ozin rahim kıygin diyen de adı cüde güçlük. Yani Allah Ta'ala'dan afiyet soruştukimiz, günahlarımızı keçirişini soruştukimiz, afiyet bergin, günahlarımızı mağfiret kıygin, ozin rahim kıygin, Allah Ta'ala'dan rahim soruştukimiz. Bu nihoyatda kuchli duo hisoblanadi. Alloh taolo bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lanish. Inson o'zi bir yaxshilik so'ragan kabi bir balolar ham so'rab qo'yadi. Ya bu kunimdan unday bo'lganim yaxshi edi, unday bo'lganim. Shu duolar ijobat bo'ladigan soatga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa vaqtga, ashu duosi ham ijobat bo'lib qoladi-da. Tushuntirdimmi? Endi bu afa hasibtum shu oyat kalimalarni barakotidan dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Toqqa o'qilinsa dedi, ixlos muhabbat bilan toq siljirdi dedi. Endi buzam shuni sunna shifolarga olganmiz. O'shaqangi bir og'ir holatlarmi? Bu yerda Alloh taoloni o'zidangina so'ra. Bobolar madad, payg'ambarlar alayhisalomlar madad, u madad, bu madad emas. Yo bo'lmasa nima? Odamlar madad deydi, yo pir ustozlar madad deydi. Qisqasi kimlardadir madad so'raydi, yo tarbiyat kunandalarim madad deydi. Deb kerak bo'lsa shunaqa kitob Qur'ondan o'qiydiganlari ham bor-da. Bilib qo'ysinki, butun olamda tarbiyat kunandasi Robbimiz o'zi. Madad qiladigan zot ham Alloh taoloning o'zi. Jannat ham Allohniki, do'zax ham Allohniki. Dard beradigan ham Alloh, shifo beradigan ham Alloh. Xarish Alloh taolodan. Demak, dardni berdimi? Shifo berishlikka Alloh taolodan shunaqangi yalindi, iltijo qilib duo qilishlik. Hech qanday shak shirksiz, shak shirksiz deganimiz shak, hech qanday shak bo'lmasin. Biror narsada shaklanmaylik. Alloh berdi, Alloh oladi. O'qiyapti-yu xayoli ot bozori, mol bozori. Doktorga borsam yaxshimi deykin, ha? Yo ammo xashay qushadan ishtirib borsam yaxshimi deykin, ha? Ya bir jinkashga bor olos-olos qovaraymikini. Voy, men o'qiyapman, hech narsa bo'lmaydi, men o'qiganim. Dib turishligi bu shak bilan bo'lib qoladi-da. Endi shirk hozirgi aytganimizda kimlardir o'rtaga qo'yib, vosita qilib so'rashlik. Butun olam tarbiyat, butun olamda tarbiyat kunandasi yolg'iz Alloh taoloning o'zi. Hech qanday shirk shaksiz Alloh taolodan to'g'ridan-to'g'ri oyat kalimani o'qidi. Sunnat qo'lni ochib turib duo qildi Alloh taolaga. Ya Allohim, shu bemorni dardiga shifo bergin. Ya'ni va qur robbi g'ifir varham anta xoyrul rohimin deyapsa, Allohim afiyat bergin, gunohlarimni mag'firat qilgin, o'zing rahim qilgin deb duo qilyapti. Albatta, Alloh taolo ota-onamizdan ham mehribon zot. Duo qilyapmiz, duomiz yerda qolib ketmaydi. Ayniqsa Qur'oniy duolar deymiz. Shu duolarimiz ham Qur'oniy duolar hisoblanadi. Alloh taoloning oyat kalimalarida o'qitirib duo qilishligimiz Qur'oniy duolar. Albatta, Qur'oniy duolar Alloh taolo o'zi o'rgatgandek, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurgandek, tavsiya qilgandek, yo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa qilib ma'qullagandek holatlarda siz bilan biz bemorlarga o'qitirib duo qilishligimiz Xudo xohlasa inshaalloh undagi bo'lib turgan og'irlik, kasalliklarni ko'tarishligiga nihoyatda bir katta yordam bo'ladi. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun bu yerda buni o'qigandan keyin sufkuf qilinmaydi. Tushuntirdimmi?
sukun qilinmaydi. Nima? Haliga jinkashlar, nimalar? Yo hozirgi kundagi uncha-muncha domlalar, hali internetdagi domlalar. Nima deyapti? Kuf deganingizda dedi, og'zingizdan tutki chachirasin deyapti. Ana shunisi shifo deb qo'yadi. Bir domla imom xatib. Bu yerda nima deyiladigan bo'lsa, mana hozir jumadan keyin, ya'ni juma roza yurilmaydi. Jumadan keyin bu yerda o'tirib, shayx hazratlarini nimalarini mavzu yoritilgan mavzularda eshitib o'tirdim shayx hazratlarini. Shunda aytibdi shayx hazratlari. Ko'p lag'u narsalar ko'p tiqilib ketganda haliga o'zi lag'uga kiradi. Aytdik-ku, rasulullohga amal qilgan ekan, o'qigan ekan, bu qilgan ekan, o'zini bilmay qoldi, kasal bo'lib qoldi, xotiralari ketdi, boshida og'rilar bor. Bular ashunaqa lag'ularga kiradi o'zi. Nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'g'li yong'oq o'ynab yurganda Jabroil keldi. Qisqasi, o'g'lingizni chaqiring, jonini olaman. Nima? Kiyintiraymi, kiyintirmaymi? Kiyintirmay qo'yaver, avdozi kiyintirishib oladi deb. Haliga farishta Jabroil aslan Azroil salom dedim, keldi dedi. Ashlaqangi gaplar deb turib, bu yo'q dedi. Bizda yo'q dedi. Qarang. Yo'q deb nimani aytibdi deyiladigan bo'lsa, haqiqatan shariatda yo'q narsa. Hadis nimalarda yo'q? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda o'g'illari deyapti, sutemdilik paytida jon olindi deyapti. Sutemdilik paytida jon olindi deyapti. Endi shunday holat ekan, bular deyapti, o'ylab topilgan narsa, lekin haligi shu O'zbekistondagi imomlari o'qib bersa, boshqalar yig'lashibdi-da haliginda. Aytyapti shayx hazratlari meni mashinasidan ketayotgan shofirni o'zi yo'q dedim, 2 kun yig'ladim uni eshitib dedi. 2 kun yig'ladim dedi. Qarang, bu nima desa muhabbat holatni soxtalashtirish deyapti-da shayx. Bu rasulni silsilamga bo'lgan muhabbatni undaqangi bir soxta narsalar bilan qilib bo'lmaydi deyapti. O'shuning uchun bu insonlarimiz jin o'qiboradi, jin bu qiboradi, tupirgiz betiga shunday chashirasin. Keyin haligi anashanisi shifo deb qo'yadi qo'lini deb qilib. Bu nima degani desa, bu yerda ular noto'g'ri talqin, noto'g'ri harakat, bu yerda shirkni ham hidi bor, kufrni ham hidi bor. Nimaga desa, xudo yagona degan odam xudodan boshqasi ham kasal qilib qo'yadi degani, o'sha xudoga sherik qilganidan mushrik bo'lyapti. Xudo dard beruvchi, shifo beruvchisini inkor qilib turib, o'shinda yashi jin ketsa shifo bo'ladi deyaptimi? Demak, kufrga qarab ketib qolyapti. O'shuning uchun undaqangi sufku qilinmaydi. Afahasibtum. Auzubillahi bismillah bilan o'qilib turib, qo'l ochib turib duo qilinadi. Bu sunnat shifolarga kiradi. Bu sahih hadislarda kelgan. Buxoriy sahih to'plamlarida kelgan bu Abdulloh ibn Mas'udni shu Mu'minlar surasining oxirgi 5 oyatini o'qib turib duo qilishligi sahih hadislarda kelgan. Bizda tarjima qilayotganda nadzor bilan tarjima qilinadi-da. Nima deb tarjima qiladi? Damurdi deydi. Tushuntirildimi? O'zi damurdi emas. Dam solishda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan. Qur'on nurli dedi yo Rasululloh. Sahobalardan Alloh rozi bo'lsin. Qur'on nurli bo'lsa, nurlatgani yoyib qo'yaylikmi bir narsalarni dedi. Nurlanarkan, nurlatgani yoyib qo'yaylikmi? Dedi, yo'q, yoymaydi. O'qisangiz hamma yo'qoladi dedi. Tushuntirdimmi? Bu yerda nima bo'lyapti deyiladigan bo'lsa, bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sufkufdan qaytaryapti. Har qanaqasiga. Endi suvga dam urishlik. Suvga dam urishlik, suvdagi mo'jizalar, suvni o'zgarishligi, Qur'on o'qiganda o'zgarishlik deb turib, Izroilda universitetda shu tajribalarni olib borib turib dunyoga bergan. Bu yerda nima desa, Qur'on nurlik o'zi shundoq ham hamma yo'q nurlanadi. Bu yerda fitna uyushtirilyapti-da. Tushuntirildimi? Suv tugul hamma yo'q. Mikrob bo'lmaydi Qur'on o'qilingan joyda. Tushgan nonni olib changidimga qoqasiz-u, yeb ketaverasiz. Bu yerda mikrob degan narsa bo'lmaydi Qur'on o'qilingan joyda. Endi buni bizga ilohiylashtirib boshqacha qilib beryapti. Qur'on o'qilingan suv mana undaqa. Qur'on o'qilmagan suv mana undaqa, la'natlangan suv anundaqa, Qur'on o'qilingan suv mana undaqa.
Haligi nima desek bo'ladi? Nasroniylarda hali sveshenniy vada deb turib, yangi ko'chib borganda shpirgisini olib, tas suv durib, aqa uradi, baqa uradi, ol dedi. Dam solingan suv bu dedi. Sveshenniy vada dedi. Davay dedi, uza dedi, ko'pgina pulini oladi, ketadi-da. Ularda shunaqa. Nimasi tozalab berdim, bo'ldi, pokidab berdim dedi. Endi bu nima deyiladigan bo'lsa, bu Qur'onni Izroilda bunday qilib achiqishligi siz bilan bizni aqidaviy dunyo qarashlarimiz, tushunchalarimiz hammasini vodib turib boshqa narsaga yo'naltirib yuboryapti. Tushuntirdimmi? Yahudiylar asosdan insonda chalg'itib qo'yyapti. O'shuning uchun bu narsani eski videolarigimdek qaraladigan bo'lsa, eski modista bergan videolar, suvlar, boshqa bir mo'jizalar berganiga Izroilda olib borgan bu birinchi ish. Tushuntirdimmi? Keyin nima tarqalib ketganda qayta bo'lganini ham aytmayman. Bu mashaqa narsa. Suvlarga tan solinmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda bor mo'jizalari bor. Alloh taolo bergan suvdan. Haqiqatdan suv yo'q, qiyinchilik holat, cho'lda hammadan suvni yig'dirib turib, shunday qo'lini tiqib turib suv kub qilmoq shunday ham Rasululloh duo qilib Alloh taolodan so'rab turdi. Qo'l oralig'idan fontan bo'lib suv chiqib, hamma shunaqangi suv otilib chiqib turdi. Tuyalar ham to'ydi, zapaslarga oldi, hamma inson bu Alloh taolaning bergan mo'jiza. Payg'ambar alayhisolamga bergan xos amal bu, tushuntiradimi? Bun bilan sizlar suvga dam solinglar demaganda, endi hozirgi kunda nima desa, hamma yoqqa dam urishlikka nima bo'lgan. Tarjima qilayotganda dam soldi, dam urdi, sufladi, kufladi deb tarjima qiladi. Nima desa, nazor bor bunda. Tushuntiradimi? Haq shunday aytilmaydi. Shuning uchun ba'zi holatlardaligi Polonchi hoja aka shu yerda shuncha kitob tap kelib ihson qilyaptikan dedi. Shunda bitta ilmli odam aytgan ekan, hay, juda noto'g'ri ish qildi-da. Qur'on tarjimani shuncha nab kelib ihson qilyaptikan shu Misrdan qaytadi bosib chiqqanda. Desa hay, bekor qildi debdi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, bu yerda shunaqa holatki u yerda nasr bilan qancha endi tarjimani o'zgartirish, hadis Qur'onlarni, hadislarni, rivoyat, boshqa bo'lingan narsalarni o'zgartirishli osonda ularda. Keyin bizning tilimizda chiroyli holatda o'zbek tilida tarqatilyapti, olib turib, voh shunaqa ekan deb yuribdi odamlar. O'shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam payg'ambar alayhisalom bo'lib kelganda dam solishlik bilan odam yashardi, dam solishlik bilan odam o'ladi. Degan to'xtam dedi odamlar. Yetta qozilar, hokimlar hal qilmasdi ishni. Ashnaqangi kohinlar hal qiladigan bo'lgan. Hamma ish ularni qo'lida bo'lib qolgan. Tushuntirdimmi? Nimaga ularni qo'lida bo'lib qolgan deyiladigan bo'lsa, shu daraja dam solishlikka ruju qo'yish bo'lgan edilar. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu shirkiy holatlar bilan kurashdi. Bu narsalarni hammasi mana yo'qqa chiqarildi. Dam solishlik emas, Qur'on o'qishlik, duo qilishlik. Tushuntiradimi? To'g'ri talqin, to'g'ri tushuncha shu. Qur'on o'qilinadi, duo qilinadi. Qo'l ochib turib Alloh taolodan so'raladi. Xudo xohlasa, inshaalloh maqsadlarimizga albatta yetamiz. Alloh taolodan so'rayapmizmi? Mana 3ta narsa o'sha yerda hosil bo'ladi. 3tadan bittasi. Yo o'sha maqsadimiz amalga oshadi, o'sha narsa bitadi. O'sha zahot. Ikkinchisi kelyotgan qo'shimcha baloni Alloh taolo to'sib qoldi. Balolarda to'sdi. Qilgan duomiz barakotida. Uchinchisi oxiratga olib qo'ydi. Bu dunyoda o'qidik, duo qildik, yaxshi bo'lmadi, kasallik og'irlashmadi, demak Alloh taolo unga yengillikni berdi. Yana qo'shimcha baloni ko'tarib qo'ydi. Yo bo'lmasa o'qidik, yengillashmadi, olamdan o'tdi. Oxiratga zaxira qilib qo'yyapti. Tushuntiradimi? O'shuning uchun siz bilan biz shirksiz, sof holatda o'qidik, duo qildik, hech qachon nomut bo'lmaydi. Tushuntiradimi? Siz bilan biz Xudo xohlasa inshaalloh Alloh va Rasuliga qaytib, vojib sunnatlardan foydalanyapmizmi? Ham dunyo, ham oxirat obodligi bo'ladi. O'shuning uchun bu Mu'minlar surasining oxirgi 5 oyatini o'qishlikda shu hadislar bo'lgan, kelgan bu sahih hadislar, keyin
yozayotganda, pechatda, boshqa bo'laklarda dam solindi, dam urdi deganiga sizlar parvo qilmaysizlar. Nadzor shunday holatlarda nima qilingan? Dam solib, dam urishdan vasilasidan qaytarganlar, Qur'on o'qigan, duo qilgan. Tushuntiradimi? Sahobalar ham Qur'on o'qilishga duo qilgan. Oshinga lekin bizda dam oldi, unda haqildi, buna haqildi deganlari tarjimada nima qilib bo'lsa ham xalq nima qiladi-yu? Har bir javha, har bir holatda Quddus kimda bo'lsa, zafar o'shinda deganda oyat keladi. Endi shundoq ekan, yahudiylar hozirgi kunda bunaqangi nimalarga nazora qattiq qo'yadi. Kerak bo'lsa, fatvo bo'limida qalarda fatvo bo'lim yonida bitta davlat odamdan qo'yib qo'yadi. Har bitta ish, har bitta qadam, har bitta podpis, har bitta ishini kuzatasan. Tushuntirdimmi? Bu nima deyiladigan bo'lsa, chunki kitoblarga ruxsat boshqa bo'la tanishib turib, nazor urilib turib keyin qilinadi. Endi xudoga shukr, mana prezidentimiz hozirgi holatda chiroyli holatda ish olib boryapti, kam bo'lmasin, Alloh barakotli qilsin. İslomga katta hissasini qo'shib, hazrat ummalar bilan qiyomat kunida bitta safda turishligini nasib qilsin. O'shuning uchun shariatda ma'noni qilish, ma'noni qilmaslik deb tanlash ixtiyori yo'q siz bilan bizda. Tushuntiradimi? Bilingki, ular kofir dinlar degan oyatga tushib qolamiz. Shariat shariat, shariatga hech kim aralashmaydi. Aytilindi, bo'ldi. Boshqa payg'ambar alayhisalom kelib, boshqatdan bir o'zgarish degan narsa bo'lmaydi yo boshqa kitob tushmaydi. Bor, bor, Rasululloh sallallohu alayhi berdi, bo'ldi. Endi shariatni o'zini holatiga moslash, ra'yiga moslab olishlik harom qilingan. Tushuntiradimi? Bu kufrga inson ketib qoladi. Keyin o'sha zahoti kufr degani kofirlik degani. Bilingki, ular kofirdirlar degan oyatga tushib qoladi. O'shuning uchun shariat har jabhada davolanish, vojib sunnat sholati bekor gap chiqqanimiz yo'q. Bu degi effekti ham bu hayot dunyoda, ham oxirat, jon berish oxirat, bu effektini vojib sunnatlarda bilishgan dedi. Hozir shu qarshilik qilayotganlar birinchi bo'lib vojib sunnatlardan foydalanish bo'ladi. Nimaga deganda, buni effektida qangi kuchli narsa yo'qda, hayotda ham shundaqangi eng tez davolanadigan vojib sunnatlardan oxiratda ham xudo xolasa o'sha kasallikni shafoat qilib turibdi. Sen halol qilgan mana-mana amallarni qil, jannatga kirgizgin deyapti. Jannat vojib bo'lyapti haligi insonga. Shuning uchun xudo xolasa Alloh va Rasuliga qaytdik. Xudo xolasa siz bilan biz uncha-muncha gapimiz terminlarini to'g'rilaylik. Dam solishlik degan narsalar bunday tilimiz, shevamizdan chiqaraylik. Qur'on o'qishlik, duo qilishlik. Tushuntiradimmi? Shuning uchun bu oyat kalima o'qilinib turib duo qildi, o'sha zahoti yaxshi bo'lib yurib ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xuddi shu javoblar qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga aytdi, shu bu fahasibtumni ixlos muhabbat bilan o'qib, toqqa duo qilsa toq siljiydi degan xolosa bu yerda sahih hadislar keladi. Shuning uchun biz buni ham sunnat shifoga olganmiz. Bulardan ham bemalol foydalanishlik mumkin. Xudo xolosa natijalari nihoyatda yuqori. Yaxshi savol bormi yo'qmi bu xususda? İctimai tarmağı bu yerde. Saval yok mu? Saval bulmasa, bulmasam yakın kulağımız. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.